Yuqoridagi vaziyat demak blogerga tahdid masalasida bo'lsa, navbatdagisida fuqaro meni demak ichki ishlar xodimi kaltakladi deyapti. Vaziyat Andijon viloyatida kuzatilgan aytilmoqda, batafsil lavhada gap ketadi. Holat 600 masakan shobir urdi. Qani, men yaqinlashmaylar. Bu 622 super uni. Ushbu video bugun 14-sentyabr kuni tarqaldi. Andijon shahri ichki ishlar xodimlari meni kaltakladi degan mazmundagi video murojaat. Akayam qilyapti. Akayam meni hozir urib telefon o'sha. Badanlarida ham ko'kargan joylari bor. Yodingizda bo'lsa, bundan bir yil avval ham Andijon viloyatidagi ichki ishlar boshqarmasida fuqaro kaltaklangani ortidan vafot etdi mazmunidagi xabar tarqalgandi. Ushbu xabarning haqiqat ekanligi isbotlangandan so'ng ichki ishlar organlari xodimlariga nisbatan chora ko'rilib, ko'pchilik ishdan ham bo'shatilgani aytilgan. Haqiqatan bu kechirilmas holat. Endi buni oqibati. Uchta holat, uchta xodimimiz jinoiy javobgarlikka tortiladi. Ularga nisbatan jinoiy ish qo'zg'atildi, ular hozir qamoqda. 5 ta xodim ishdan bo'shatildi. Uning orasida shu ichki ishlar bo'limi 4-inchi son ichki ishlar bo'limi rahbari, 3 kun navbatchi turgan xodim ishdan ketyapti. Umuman ichki ishlar organlaridan ishdan ketyapti. Bitta xodimni egallab rahbar xodimni egallab turgan lavozimidan olib tashlandi va undan keyin bundan buyon bu rahbar lavozimda ishlamaydi. Undan tashqari 19 ta xodimga intizomiy jazo qo'llanilgan. Ammo qonuniy ishlashi, qonunni himoya qilishi kerak bo'lgan shaxslarning bir kishini o'ldirib qo'yishi ortidan bir oila o'z farzandi, norasida farzandlar esa otasidan ayrilgandi. Tizim rahbarlari barcha shaxsiy tartibni nihoyatda tashkil qildi. Qoralanadi bunday tartib. Lekin mana bu bo'lgan voqea bu xunuk voqea. Bunaqa voqealardan ko'p bo'lgan. To'g'ri, tartibot idoralari veteran sifatida. Barchasidan men kursni etsa hozir shu kechirim so'ragim keldi. Shu ukanlarni joyi jannatda. Bundan keyin shunday holat bo'lmaydimi? Va bunga shaxsan kim kafil? Bundan keyin bunday holat bo'lmasligi uchun bitta narsani aniq ayta olaman. Ichki ishlar vazirimiz rahbarligida barcha rahbarlar bor kuch sarflaymiz, bor kuch g'ayratimizni, bilimimizni sarflaymiz, tinimsiz izlanamizki bunday holatlarni oldini olishdi. Biz o'zimiz ichki tozalash ishlarini olib boramiz. Noma'qul xodimlar, tizimga tasodifan kirib qolgan xodimlarni tizimdan bo'shatish choralarini doimiy ravishda ko'rib boramiz. Yuqoridagi vaziyatda kim haq yoki nohaq vaziyat ishonamizki, tez orada adolatli tahlil qilinadi. Dasturimizda yana bir muhim bugun aktual masalaga aylangan mavzu bilan davom ettirmoqchimiz. Xabaringiz bor, respublikamizda yig'im terim mavsumlari boshlandi. Paxta terish bilan band terimchilar va ular bilan bog'liq vaziyat Jizzax viloyatida kuzatilgan yana bir holat. Paxta terimchilarga Jizzax viloyatida sho'rvaning faqat suvi berildimi degan masala ko'pchilikni e'tiborini tortdi va bu masalani o'rganish uchun ana shu manzilga muxbirimiz borgan. Az videoga olayapti mana. Mana. Videoga ol. 11-sentyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda Zafarobod tumanidagi terimchilarga yolg'on sho'rva berilyapti nomli video tarqalgan edi. Video tarqalgandan so'ng esa holat yaxshilandi. Bugun biz o'sha manzildamiz. Tuman hokimining aytishicha, Yorqin Said Hojakbar fermer xo'jaligida shu kuni 2 guruh paxta tergan. Tushlik payti 1-chi guruhga sho'rvaning quyuq qismi, 2-chi guruhga esa suyuq qismi tushgani terimchilarga yoqmagan, ammo taxminan 5-6 kishiga videoda ko'rsatilgan ovqat berilgani rost. Haqiqatan ham u fermerda biz 3 kun paxta terganmiz. Haqiqatan ham 3 kun terganmasak, 3 kun ham ovqati umuman yaxshi emas edi. Necha marta ogohlantirgan bo'lsak ham borini pishirib kelyapman deb pishirib berdi. Lekin haqiqatdan ham bu fermerga o'tganimizga 2 kun bo'ldi. Kecha kelgandik. Kecha ham ovqati yaxshi edi, bugun ham ovqati yaxshi. Hokim buvamiz ham kechirim uzr so'radi. O'sha kuni ovqat tayyorlangan, ammo dalaga borib tarqatishga kelganida 72 yoshli fermer ayolni nabirasining issig'i chiqqani uchun viloyat markaziga tekshiruvga olib ketgan demoqda tuman hokimi. Shu kuni 11-chi kuni biz bilgandan zudlik bilan qaysi atrayotda, qaysi fermerdaligini aniqlab, shu joyning o'ziga bordim. Endi u yerda 120 dan oshiq odam ishlagan. O'sha kuni ikkita atriyat qo'shilib qolgan. Birinchi atriyat o'ziga to'g'risi qo'yoroq qilib olgan, ikkinchi atriyatda oxiridagi qozonning osti qolgan. Menga telefon qildi, shunaqa bo'ldi dedim. Men aytdim, bemaza bo'lsa dedim, suvdan ichib ko'ringlar, qani bemazami ekan dedim.
avukat bilmezken ekan, endi suvni ichib ko'rgandan keyin endi masalligini olib qo'ygan, lekin suv bari shirin bo'ladi-ku. Ha, suv shirin bo'lganda ichiga hech narsa yo'q dedi. Men aytdim, "U meni aybimmas?" dedim. O'sha suzib berganlaring ayb bo'lsa kerak desam, menga aytmasdan shu internetga chiqarib yubordi-da. Ayni paytda tumanga Surxondaryo viloyatidan kelgan 4 mingga yaqin ko'ngillilar hozir paxta terishmoqda. Har bir fuqaro bilan mehnat shartnomasi tuzilgan. Paxtaning har bir kilogrammi uchun 1200 so'mdan emas, 1430 so'mdan to'lab beriladi. Terimchilarning aytishicha, hokim kelib uzr so'rab ketganidan buyon ovqat masalasidan muammo bo'lgani yo'q. Madina Ahmedova, Saidazam Saidaliyev, Markaziy studiya, Zafarobod tumani. Vaziyatlar yaxshi tarafga o'zgaraversa, bundan nafaqat ommaviy axborot vositalari, balki jamoatchilik ham mamnun bo'ladi. O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati raisi Kubogi uchun o'tkazilgan futbol bo'yicha musobaqalarda chempion bo'lganlar bugun boshqacha xursand. Va eng qizig'i shundaki, chempion bo'lgan jamoa mahallasi butkul o'zgardi, deyapti jamoa a'zolari. Joriy yilda ilk marotaba yoshlar o'rtasida mini futbol bo'yicha Davlat xavfsizlik xizmati raisi kubogi o'tkazildi. Unda Qoraqalpog'iston Respublikasi, viloyatlar hamda Toshkent shahridagi 18-30 yosh oralig'ida bo'lgan yoshlardan iborat 7779 ta jamoa munosib ishtirok etib, final bosqichi o'yinlarida Qashqadaryo viloyati Qamashi tumanidagi Samarqand mahallasi yoshlari jamoasi bosh sovrinni qo'lga kiritdi. Musobaqa nizomiga muvofiq Davlat xavfsizlik xizmati tomonidan g'olib jamoa a'zolari istiqomat qiladigan mahallada mini futbol maydonchasi qurib, foydalanishga topshirildi. Bu yerda yoshlar va ularning murabbiylari uchun barcha qulayliklar yaratildi. Bundan tashqari, chempionlar istiqomat qiladigan mahallada bunyodkorlik va obodonlashtirish ishlari ham amalga oshirildi. Mahalla markaziga eltuvchi ko'chaga asfalt yotqizilib, piyodalar yo'lakchasi qurildi hamda yoritish uskunalari o'rnatildi. 187 metr chuqurlikdan suv chiqarildi. Yangi transformator o'rnatilib, elektr ta'minotidagi uzilishlar bartaraf etildi. Bir so'z bilan aytganda, yosh futbolchilar sabab Samarqand mahallasi yangi qiyofaga ega bo'ldi. Ko'zimizga o'zimiz ishonmay turibmiz. Biz keksalar, yoshlar, xotin-qizlar, mamalar, barchamiz xursand. Mana shu kubokdan keyin mahallamizda yosh toifalarga qarab futbol jamoalari yangi-yangidan tashkil bo'lib bormoqda. Davlat xavfsizlik xizmati raisi kubogi musobaqalari kelgusi yili nafaqat mini futbol, balki katta futbol bo'yicha ham o'tkaziladi. Dasturimizni davom ettiramiz. Davlat xavfsizligi hammaning taqdiri va kelajagi bilan bog'liq muhim jarayon albatta. Va qo'shni Afg'oniston Respublikasida kuzatilayotgan vaziyat, u yerdagi yangi hukumat tarkibi, O'zbekiston va Taliban o'rtasidagi munosabatlar bugun ommaviy axborot vositalarida juda keng muhokamalarga sabab bo'lyapti. Va hozir biz xorij maydonida kuzatilayotgan eng so'nggi xabar va yangiliklar ketma-ketligi bilan tanishamiz. AQShning sobiq prezidenti Donald Tramp mamlakatdagi hozirgi vaziyat unga 2024-yilda bo'lib o'tadigan prezidentlik saylovida qatnashishdan boshqa yo'l qoldirmayotganini aytgan. U telekanalga bergan intervyusida saylovda qatnashish ehtimoli to'g'risidagi savolga javoban "Borgan sari bundan boshqa yo'limiz qolmayapti" degan. Sobiq davlat rahbari Afg'onistondan AQSh qo'shnalarining olib chiqib ketilishini Amerika tarixidagi eng katta sharmandalik deb atagan va amaldagi prezident Jo Baydenni tanqid qilgan. Donald Tramp Nyu-Yorkdagi politsiya va o't o'chirish xizmati xodimlari bilan uchrashuvda ham 2024-yildagi AQSh prezidenti saylovida qatnashishi borasidagi rejalarini ma'lum qilgan. Afg'oniston sobiq vitse-prezidentining uyidan 6,5 million dollar va katta miqdordagi oltin zaxiralari topilgan. Qayd etilishicha, mamlakatdagi yangi hokimiyatning xavfsizlik kuchlari sobiq prezident Ashraf G'ani Afg'onistonni tark etgandan so'ng o'zini prezident deb e'lon qilgan, keyinchalik Panjshir darasiga qochgan sobiq vitse-prezident Amrulloh Solihning uyida tintuv o'tkazgan. Natijada u yerdan 6,5 million AQSh dollar, shuningdek, oltin buyumlari topilgan. Ayni vaqtda sobiq vitse-prezidentning qayerdaligi noma'lumligicha qolmoqda. Finlandiyada vaksinalarni o'rganish markazi tomonidan koronavirusga qarshi vaksinani sinovdan o'tkazish maqsadida 6 oylikdan 12 yoshgacha bo'lgan bolalar tanlab olingan. O'tkazilgan tadqiqotlardan keyin dorining qo'llanilishini Yevropa dori vositalari
agentligi ma'qullashi kerak. Shundan so'ng aholining ushbu guruhini emlash kelasi yil boshida boshlanishi mumkin. Pfizer kompaniyasi tomonidan ishlab chiqilgan mazkur loyiha Ispaniya, Polsha va AQShda ham o'tkaziladi. Markaz xabariga ko'ra, tadqiqotda qatnashish uchun 12 yoshgacha bo'lgan sog'lom bolalar tanlab olinadi. Ularda immunitetni pasaytiruvchi kasalliklar, bolalar va o'smirlardagi multitizimli shamollash sindromi yoki vaksinalarga allergiyali reaksiya bo'lmasligi kerak. Shimoliy Koreya uzoq masofaga mo'ljallangan yangi raketa sinovi muvaffaqiyatli o'tkazilgani haqida xabar bergan. Ma'lum qilinishicha, raketa 1,5 ming kilometr masofada joylashgan nishonga tekkan. Qanotli raketani ishlab chiqish 2 yil davom etgan bo'lib, bu vaqt davomida qurolning alohida qismlari sinovlardan muvaffaqiyatli o'tgan. Koreya Markaziy telegraf agentligi ta'kidlashicha, yangi raketa mudofa sohasini va qurol tizimini rivojlantirish bo'yicha 5 yillik rejaning asosiy maqsadiga erishishda katta ahamiyatga ega strategik qurol hisoblanadi.